Yangi O'zbekiston tarixida davlat idoralari va xalq bir-biriga juda yaqinlashdi. İki o'rtada xalqchil muloqot tizimi yaratildi. Endi har bir ish, har bir amaliy harakat xalqning xohish istaklaridan kelib chiqqan holda yo'lga qo'yilmoqda. Hatto byudjet mablag'lari ham odamlarning talabiga qarab yo'naltirilayotgani hech kimga sir emas. Masalan, ochiq byudjet portalini olaylik. Joriy yilning birinchi yarmida aholining tashabbuslari asosida 2000 dan ziyod loyihalar boshlandi. Keyingi 6 oyda bunday loyihalar uchun yana 1 trillion so'm ajratilishi mo'ljallangan. Endi davlat xizmati islohotlarini yanada chuqurlashtirish, marralarini yanada kattaroq olish fursati keldi. 4 avgust kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida davlat xizmatini isloh qilish va boshqaruvda natijadorlikni oshirish chora-tadbirlari yuzasidan o'tkazilgan video selektor yig'ilishida ayni yo'nalish bo'yicha ko'plab vazifalar belgilab berildi. Prezident iborasi bilan aytganda 30 yildan beri keyinga surilib kelingan masalalar real yechimga qaratildi. Mutlaqo yangi tizimga asos solindi. Maqsad yil yakuniga qadar ixcham, professional, adolatli, natijaga ishlaydigan boshqaruv tizimini joriy qilish. Asosiy mezon odamlar roziligini olish. Hozirgi sharhimiz shu mavzuda. Davlat boshqaruvi, davlat xizmati soatdek ishlasa, o'sha mamlakat yuksalaveradi. Mamlakat qachon rivojlanadi? Eng yaxshi davlat boshqaruvi tizimini ishlab chiqsa, amalga tatbiq etilsa. Singapur 1993-yilda yuqori lavozimli xizmatchilarni tayyorlash maqsadida davlat xizmati kollejini ochgan. Hozirgi kunda har bir amaldor yiliga 100 soatlik tayyorlov mashg'ulotlarini o'tishi shart. Bugungi samaradorlik qat'iy intizom, xizmatchilarning mehnatsevarligi va tirishqoqligi, korrupsiyaning past darajasi, takomillashishga bo'lgan tinimsiz intilishning samarasidir. Amerika Qo'shma Shtatlarida davlat xizmatchilari faoliyatini muvofiqlashtirib boruvchi 3 organ bor. Birinchisi xodimlarni tanlash, o'qitish va ilgari surishni boshqarish bilan shug'ullansa, ikkinchi organ davlat xizmatchilari faoliyatidagi huquqiy me'yoriy buzilish holatlarini o'rganish va surishtirish bilan shug'ullanadi. Uchinchisi esa huquqbuzarliklar ustidan davlat xizmatchilarining javobgarligi masalasida qaror chiqaradi. Buyuk Britaniyada yuqori mansabga da'vogar shaxslar fuqarolik xizmati komissiyasiga murojaat etadi. Komissiya tomonidan yozma sinov va suhbat orqali tanlov tatbiq etilib, sinovlar Cambridge va Oxford universitetlari dasturi asosida amalga oshiriladi. Rivojlangan davlatlar tajribasida doim kadrlar masalasi birlamchi. Afsuski, O'zbekistonda bu tizim islohoti anchayin kechikdi. Nima sababdan 30 yildan buyon ortga surilib kelingan? Yashirmaymiz, bu soha og'ir, o'ziga yarasha muammolari ham ko'p. Gap 35 million aholimizning hayotini yengil qiladigan, kayfiyatiga bevosita ta'sir ko'rsatadigan davlat xizmatini isloh qilish hamda boshqaruvda natijadorlik va sifatni oshirish haqida boryapti. To'g'ri, so'nggi yillarda bu borada O'zbekistonda anchayin siljishlar ko'zga tashlandi. Prezident tashabbusi bilan mahallabay va xonadonbay ishlash tizimi yo'lga qo'yildi. Tizimga mas'ul bo'lgan tuzilma tashkil etildi. Davlat xizmatini rivojlantirish agentligi. Bu tashkilot avvalo davlat xizmatchisiga qo'yiladigan talablarni malaka oshirish tizimini ishlab chiqdi. Davlat fuqarolik xizmatchilari vakant lavozimlarining yagona ochiq portali tuzildi. Lekin hali davlat xizmati chinakam xalqni rozi qiladigan tizimga aylana olgani yo'q. Shu bois prezident mazkur tizimda samaradorlik natijadorlikka qaratilgan qat'iy talablarni qo'ydi. Bundan buyon rahbarlik lavozimlarga nomzodlar mahallada odamlar bilan ishlagan, ularning muammosini o'z ko'zi bilan ko'rib hal qilgan kadrlar orasidan tanlab olinadi. Shu mahalladan olamiz kadrlar. Nima qilsangiz, ular bevosita xalq bilan ishlaydi, ular dardini biladi, pastdagi ahvolni o'rgangan bo'ladi ular. Vazirliklar markaziy apparatdagi rahbarlarning 35-40% tuman pog'onasini ko'rmagan. Tuman rahbarlarining 60% esa viloyat va respublika idoralarida ishlamagan. Bu ham noto'g'ri. Shuning uchun 1-noyabrdan boshlab eski namunadagi obyektivkadan voz kechib, ilg'or IT texnologiyalar asosida xodimning malakasi va salohiyati erishgan natijalarini baholaydigan yangi tizimga o'tishimiz shart. Agar bu yangi tizimga o'tmasak, hozirgi marralarni bajara olmaymiz. 3 oy muddatda 100 ilg'or yetakchilar dastur boshlansin. Dasturda nima chora-tadbirlar kerak bo'lsa, davlatning ko'magi qanday bo'lsa, men ko'mak berishga tayyorman. Hozirgi kunda sohada 118 ming kishi mehnat qilyapti, lekin natija qoniqarli emas. Misol uchun, o'tgan yili xalq qabulxonalariga vazirlik va hokimliklar xodimlarining bilimsizligi va mas'uliyatsizligi haqida 25 mingta, ularning muloqot madaniyati yetishmasligi bilan bog'liq 7 mingta shikoyat kelib tushgan.
qobiliyatni aniqlash, o'qitish, ishni yaxshilashga o'rgatadigan yaxlit tizim bo'lmagani uchun ayrim mutasaddilar vazifalarni eplay olmayapti. Umuman, rahbarlarni tanlash, tayyorlash va motivatsiya berish yo'lga qo'yilmagani ijrodagi oqsoqliklarning asosiy sabablaridan biri bo'lib qolmoqda. Shu bois mahalliy va xorijiy mutaxassislarni jalb qilib, 2 yil davomida chuqur muhokamalar asosida davlat fuqarolik xizmati to'g'risidagi qonun tayyorlandi. Bu qonun davlat xizmatchilarini 30 yillik orzusi desam xato bo'lmaydi. Yillar davomida bu qonun lozimligi to'g'risida juda ko'p marta gapirganmiz, juda ko'p tadqiqotlar qilingan, juda ko'p konferensiyalar qilingan. Afsus bilan aytish kerakki, shu mustaqil davlatlar hamdo'stligi hududida biz ma'lumcha yagona davlatmiz, mana shu qonun bo'lmagan. Shuning uchun ham bu qonun haqida gapirganda men birinchi xayolimga keladigan narsa bu prezidentimizning qattiq siyosiy irodalari haqida gap ketish kerak. Ya'ni O'zbekistonda davlatchilikning asoslarini bir mustahkamlashning yangi bosqichi boshlandi desam mubolag'a bo'lmagan bo'lardi. Nima uchun kerak bu qonun? Bu qonunda nimalar aks etgan? Bu avvalambor davlat xizmati o'zi nima? Kim bu davlat xizmatchisi? Davlat xizmatchisiga qo'yiladigan asosiy talablar majmuasi nimadan iborat? Uning bilimi, malakasi, ko'nikmalari, eng muhim masalalardan bittasi tanlovi va u bilan ishlash masalalari juda bir keng huquqiy munosabatlar tizimini qamrab olgan nihoyatda muhim qonun haqida gap ketyapti. O'zbekistonda davlatchilikni rivojlantirishning yangi bosqichiga qadam qo'yyapmiz. Shunday qilib prezident 3 ta masalani ko'tardi. Rahbarlarni tanlash, kadrlar zaxirasi va ortiqcha byurokratik to'siqlarga barham berish. Birma-bir to'xtalamiz. Prezident qo'yayotgan talablar to'g'ri. Rahbar eng quyi bo'g'in mahallani ko'rgan bo'lish kerak. Nima uchun mahalla? Tasavvur qiling, davlat boshqaruvining eng quyi tizimi mahalla bu. Davlat xizmat ko'rsatishning eng quyi tizimi mahalla bu. Va har kuni xalq bilan duch keladigan, har kuni aholi bilan to'g'ridan-to'g'ri eng ko'p gaplashadigan bu hokim yordamchi oshar yetakchisi. Demak, qarang, mahallada ishini qo'yilatdi, xorijiy tajribani o'rgandi, akademiyada bilim oldi. Ko'nikmasni esa vazirlarning yonida yurib, qanday bu ishlash kerakligini o'rgandi. Ana endi u zaxiraga kirdi rahbarlikka. Agar endi uni rahbar qiladigan bo'lsak, u har doim mahalladagi faoliyati ko'z oldida turadi. Karyera modeli paydo bo'ldi. Ikkinchisi, xorijli vatandoshlar bilan qanday? Hurmatli prezidentimiz tomonidan bir yangi tanlov e'lon qilindi. Bu top 100 talik salohiyatli kadrlar tanlovi bo'ladi. Bu 2 yilda bir marta o'tkaziladigan bu tanlov. Bu tanlovda endi qarang, tadbirkorlar bor. Yaxshi tadbirkorlik qilib davlat ishiga kelmoqchi, o'zini ko'rsatmoqchi. Yoki vatandoshlarimiz bor, xorijda ishlab yuribdi, o'zini ko'rsatmoqchi. Ana endi ular mahalladan kelib ish olmasligi mumkin. Bu ikkinchi yo'nalish ham beryapti. Bu tanlovda ular qatnashadi. 1000 ta, 10 000 ta odam qatnashishi mumkin. Lekin ichida eng zo'r 100 tasini 1, 2, 3 bosqichda olamiz va u 100 tani ham rahbarlik tomoniga qo'yamiz. Ya'ni endi siz bitta narsani bilish kerak. Rahbar bo'lmoqchi bo'lsangiz, yo mahallaga tushib mahallada xalqni rozi qilib u yo'l bilan kelasiz. Ikkinchi yo'l esa bu tanlov orqali qatnashib kelasiz. Ya'ni rahbarlik zaxirasiga kirish uchun hurmatli prezident yangi 2 ta yo'lni taklif qilyapti sizga. Davlat xizmatining falsafasi shundan iboratki, sen qancha ish qilganing bilan emas, sen xalqni qancha rozi qilganingni o'lchanadi. Prezident rahbar kadrda har 2 tajriba bo'lishini istayapti. Tuman pog'onasini ko'rgan bo'lishi va viloyat yoki respublika idoralarida tajriba orttirishi. Prezidentimiz aytdilarki, bundan keyingi rahbar lavozimidan nomzodlar mahalladan hokim yordamchisi va yoshlar yetakchisi. 10 mingdan oshiq mahalla bo'ladigan bo'lsa respublikada 10 mingdan oshiq nomzodlar o'rtasida sog'lom raqobatni keltirib chiqaradi. Endi o'z-o'zidan yoki tasodifan rahbar lavozimiga kelib qolish kabi jamiyatimizdagi kamchiliklarga mutlaqo barham beriladi. Hokim yordamchisi faqat uni bandligini ta'minlab, tadbirkorlik uchun kreditga yo'naltirish emas, u yangi g'oya berish kerak o'sha mahallaga. O'sha mahallani, o'sha rivojlanish nuqtasini ko'rsatib berish kerak. O'sha rivojlanish nuqtasini topish kerak. Bu mahallaga aytaylik, sanoat rivojlantirish bo'lmaydimi? Demak, boshqa tomondan rivojlantirish kerak. Aholini sekin-sekin o'rgatish kerak. Aholiga ko'nikma shakllantirish. Mana shundagina o'sha hokim yordamchisi prezidentimiz xohlagan hokim yordamchisi bo'ladi. Bugun jamiyatdagi eng og'riqli masalalardan biri ta'limdan so'ng ish topish masalasi. Hamma idora ham bizda mana bu ish joylari bor deb eshigini ochib qo'ymagan. Endi ochadi. Ya'ni ishga qabul qilishning ochiq, oshkora tizimi joriy etiladi. Bu biz uchun albatta juda yangi tizim. E'tibor bering, Toshkentda eng nufuzli davlat boshqaruv organiga nihoyatda uzoq bir qishloqda yashaydigan, lekin iqtidorli, shuni davlatni manfaati nuqtai nazaridan men g'ayrat bilan, shijoat bilan ishlayman degan qishloqda yurgan oddiy bir fuqaromiz ham
va Toshkentda eng manman degan oliy o'quv yurtida ishlab, juda katta vazirliklarda tajriba orttirgan mutaxassis ham barobar teng huquq bilan demak da'vogarlik qilish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bu bizning tariximizda hech qachon bo'lmagan. Bu juda katta imkoniyat va eng asosiysi bu yerda dunyodagi eng ilg'or standartlar bundan keyin joriy etiladi. Ya'ni davlat xizmatini rivojlantirish agentligining ochiq portalida barcha davlat idoralari, demak davlat boshqaruv organlari ular demak o'z vakansiyalarini, ya'ni bo'sh o'rinlarini ochiq e'lon qilib boradilar va respublikamizni qayerdan bo'lishdan qat'i nazar, yana bir narsaga urg'u bermoqchimanki, agar siz O'zbekiston fuqarosi bo'lsangiz, hatto O'zbekiston fuqarosi bo'lmasangiz ham, xorijdan turib ham O'zbekistonda ishlash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Albatta, uni o'ziga yarasha tartib qoidalari bo'ladi, lekin bu butun tizim hamma uchun ochiq bo'ladi. Yil yakunigacha barcha vakant lavozimlar ochiq yagona elektron platformaga joylashtiriladi. Bo'sh lavozimga tanlovda ishtirok etish uchun hozirgi kunda talab etilayotgan 16 ta hujjat so'ralmaydi. Barcha jarayonlar elektron shaklga o'tkaziladi. Ochiq tanlov orqali nomzodning bilimi, tajribasi va salohiyati aniqlanadi. Ushbu tizim tajriba tariqasida Samarqand viloyati va Soliq qo'mitasida sinovdan o'tkazildi. Natijasi qanday bo'ldi? Davlat soliq xizmati organlari 2021-yildan Davlat xizmatlarini rivojlantirish agentligi bilan hamkorlikda Vakansiya Argos O'z tizimi orqali ochiq tanlov asosida xodimlarni ishga qabul qilish tizimini yo'lga qo'ydi. Hozirgi kunda Davlat soliq xizmati organlariga ishga kirish istagida bo'lgan 103 mingtadan oshiq murojaat kelib tushdi. Ushbu murojaatlarni o'sha vakant lavozimlarga mosligi, malaka talablariga mosligi bo'yicha 52800 tasi saralangan va 1800 nafari o'sha 4 ta bosqichda muvaffaqiyatli o'tib, davlat soliq xizmati organlariga ishga qabul qilindi. Eng quvonarlisi shundaki, ushbu ishga qabul qilingan nomzodlarni 25% yoshlar hissasiga to'g'ri kelsa, ulardan 100 nafari xotin-qizlar ulushini tashkil etmoqda. Yaqinda oliy ta'lim muassasasini bitirdim va shunda oldimda ishga joylashish masalasi turgandi. Qayerga ishga kirish, qanday ishga kirish muammolari meni o'ylantira boshladi. Shunda vakansiya.argos platformasi orqali Samarqand shahridagi Alisher Navoiy mahalla fuqarolar yig'iniga yoshlar yetakchiligiga o'z nomzodimni qo'ydim. Alohida aytib o'tmoqchi edim. Hozirgi kunda aynan ishga joylashish bo'yicha suhbat jarayonlari butunlay boshqacha formatda, ya'ni ochiq va shaffof nomzodlarga o'zini qobiliyatlari va imkoniyatlarini ko'rsatib berishga imkoniyat yaratilgan holatda bo'lib o'tdi va mana shu tanlovda g'olib bo'lib, hozirgi kunda Alisher Navoiy mahalla fuqarolar yig'ini yoshlar yetakchisi vazifasida ishlab kelmoqdaman. Mana shu yoshlar yetakchilari, hokim yordamchilarining ham barchasi ochiq tanlovlar bilan ishga o'tgan. Hozir ular kuchli nima bilan shiddat bilan bellashib o'tgani uchun boshqacha shijoat bilan ishlashyapti-da. Aynan mana shu yoshlar yetakchilariga berilayotgan imkoniyatlardan bitta sifatda ularni milliy kadrlar zaxirasiga kiritilishini bemalol ayta olaman va men o'zim ham aynan mana shu milliy kadrlar zaxirasida borligimdan faxrlanaman. Prezidentimiz tomonidan bildirilayotgan ishonchlar, mana shunday ochiq tanlovlar biz uchun yaratilayotgan imkoniyatlarga bizlar ham albatta o'zimizni yaxshi vatanparvarlik bilan shijoat bilan mehnat qilib ushbu ishonchlarni oqlaymiz. Endi har bir vazirlik va hokimlik kadrlar tanlashni oliy o'quv yurtlaridan boshlaydi. Bu tajribani tizimli yo'lga qo'yish uchun yosh mutaxassislarni tanlash dasturi e'lon qilinadigan bo'ldi. Dastur doirasida bitiruvchi kurslarda o'qiyotgan qobiliyatli talabalar saralanib, vazirlik va hokimlik tizimida stajirovka o'taydi va o'qishni tamomlagach ishga qabul qilinadi. Bunga xorijda o'qiyotgan yoshlar ham qamrab olinadi. Samarqand viloyatida bugungi kunda barcha davlat xizmatchilari ochiq tanlov orqali ishga kiryapti. Ko'pchilik o'ylaydi, bu ishga kirishni osonlashtiradimi? Yo'q. Byurokratiyani osonlashtiradi, raqobatni kuchaytiradi. Ya'ni endi siz faqatgina qaysidir universitetni bitirganingiz uchun ishga kirmaysiz. Yoki siz qayerdadir ishlab kelganingiz uchun siz bu yerga ishga olmaydi. Balki siz hujjat topshirish jarayoni oldin byurokratiyada. Ya'ni 16 ta hujjatni siz olib kelasiz, topshirasiz va oxirida o'ta olmasligingiz ham mumkin. Endi esa siz barcha hujjat 16 ta hujjat topshirish elektron tizim orqali amalga oshiriladi va elektron tizim orqali bazada biz uni yig'ib olganimizdan keyin siz hech qanaqa hujjat topshirmasdan kelib test bilimingizni sinab ko'rasiz. Endi raqobatni qarang. Avvallari bitta joyga bir kishi topshirayotgan bo'lishi mumkin, chunki qolganlar bilmasdi bu joyda borligini. Endi bitta bo'sh vakant lavozim bersak, biz 30-40 ta odam hujjat topshiryapti.
Muhtemel biz yaş devletimiz. Yaşlar bugün 5 yıl oldum, 57 milyon adam üniversiteyi bitirdi. Bugün 170 milyon yakın bitirdi. Bu bozorga oliy ma'lumotli ko'p kirib kelyapti. Endi davlat xizmati ham tanlash imkoniyati bo'lish kerak. Davlat xizmatida ham eng salohiyatli, vatanparvarligi bor, ishiga nisbatan sadoqati bor, xalqni yaxshi ko'radigan odamlar kerak bizga. Qo'limda xodimning ma'lumotnomasi, ya'ni obyektivka. Ishga kirayotganingizda bir qancha qog'ozlarni to'ldirganingiz esingizga tushdi. Obyektivkada asosan xodimning statistik ma'lumotlari bo'ladi, lekin uning salohiyati, bilimi, tajribasi haqida hech vaqo bo'lmaydi. O'zbekiston obyektivka tizimidan voz kechib portfolioga o'tmoqchi. U taxminan mana shunday ko'rinishga ega bo'ladi. Unda siz haqingizdagi barcha ma'lumot mujassam bo'ladi. Hattoki xarakter xususiyatingiz ham. Xo'sh, portfolio tizimi qanchalik samarali? Shu paytgacha hammamiz yaxshi tushunadigan bir obyektivka degan tushunchamiz bor edi. Bu ma'lumotnomani olib o'qiydigan bo'lsangiz, u yerda faqat statistik ma'lumotlar. Tug'ilgan yilingiz, joyingiz, o'qigan oliy o'quv yurtingiz, qayerda ishlagansiz, ota-onangiz. Ammo dinamik ma'lumotlar, ya'ni siz qanday ishlagansiz, nima natijalarga erishgansiz, sizga avvalgi ish beruvchilar qanchalik sizdan qoniqqan, qaysi tomonlaringiz kuchliroq, qaysi tomondagi bilim malakalaringiz pastroq ekanligini ko'rsatadigan hujjat emas. Butun dunyoda turli xil shakllar bor. Qayerdadir portfolio deymiz, qayerdadir ma'lumotlar bazasi. Lekin aksariyat rivojlangan mamlakatlar bugungi kunda davlat xizmatchilari to'g'risidagi ma'lumotlarini virtual makonda saqlaydi. Siz qachon shu davlat xizmatchisi to'g'risida ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, shu platformaga kirib, uni oldingi ishlagan ish joyida erishgan yutuqlari yoki muammolari, uni bilim darajasi va bilimini muntazam oshirib borganmi yoki yo'qmi, uni demak ko'nikmalari, uning malakalari to'g'risida juda ko'p dinamik ma'lumotlari, ya'ni o'zgarib turuvchi, oshib boruvchi, qo'shilib boruvchi ma'lumotlarni ko'rish mumkin. Hurmatli prezidentimiz shunaqa bizga topshiriq berdilarki, 1-noyabrdan boshlab biz ham davlat xizmatchisi to'g'risidagi butun ma'lumotni virtual makondan olishimiz kerak. Endi qog'ozni ko'tarib, qog'ozdagi faqat o'sha umumiy ma'lumotlarni berib, ular bilan xulosa qilish bugungi kunda davlat xizmatchisini ishga olish uchun yetarli emas degan fikr bildirildi. Shuningdek, endilikda tuman va shahar darajasidagi rahbarlik uchun salohiyatli kadrlar rezervi tuziladi. Unga nomzodlar faqat mahallalardagi hokim yordamchilari va yoshlar yetakchilari orasidan tanlab olinadi. Kompetensiyasiga qarab ular uchun maqsadli malaka oshirish kurslari tashkil etiladi. Davlat xizmatini rivojlantirish agentligi, yoshlar ishlari agentligiga vatandoshlar jamg'armasi bilan birga 100 ta ilg'or yetakchi dasturini amalga oshirish vazifasi qo'yildi. Bu dastur doirasida davlat xizmatchilari, faol tadbirkorlar, xorijdagi vatandoshlar orasidan salohiyatli yosh kadrlar tanlab olinadi. Malaka oshirish masalasi haqida shu paytgacha davlat xizmatchilarining atigi 20% malaka oshirgan. O'qitish sifati ham zamon talabi darajasida emas. Shuning uchun endi xorijiy o'quv markazlari bilan birga qo'shma ta'lim dasturlari yo'lga qo'yiladi. Vazirliklar tizimidagi 110 ta malaka oshirish markazi faoliyatini qayta ko'rib chiqib, o'qitish dasturlari va metodikalarini yangilaydi. Darslarga malakali mutaxassislarni jalb qiladi. Davlat xizmatchilari uzun süre doimiy ishlash tizimi joriy qilinyapti. Ya'ni hozir bilamiz 3 yilda bir marta o'z malakasini oshiradi. Endi uzluksiz malaka oshirish tizimi belgilanyapti. Ya'ni har bir davlat xizmatchisi bugun o'zining lavozimiga loyiqligini, o'zining vazifalarini muvaffaqiyatli bajarish uchun doimiy uzun süre ishlash to'g'risida alohida topshiriqlar berildi. Xususan kerak bo'lsa, ana shu hududdagi rahbarlar har chorakda bir marta xorijiy davlatlarga chiqqan holda tajriba orttirishi va o'zini hududida har bir tana shu davlat xizmatchisi malakasini oshirish bo'yicha tizimli ishlar tashkil etilishi belgilab qo'yildi. The UAE commends the transformations and sector-wide reforms. Birlashgan Arab Amirliklari O'zbekistonda prezident Shavkat Mirziyoyev boshchiligida amalga oshirilayotgan o'zgarishlar va keng ko'lamli islohotlarni yuksak baholaydi. Mamlakatlarimiz o'rtasida davlat va xususiy tarmoqlarda olib borilayotgan yuqori darajadagi mustahkam hamkorlikni qo'llab-quvvatlaymiz. Yurtingizda davlat fuqarolik xizmati to'g'risidagi qonunning ishlab chiqilgani bizni mamnun qildi. Bu qonun O'zbekistonning istiqboldagi rivojlanishiga xizmat qiladi. Birlashgan Arab Amirliklari O'zbekiston bilan keng ko'lamli munosabatlarni hamda davlat ravnaqiga xizmat qiladigan istiqbolli loyihalarni amalga oshirishni davom ettiradi. Mamlakatlarimiz o'rtasidagi yaqin aloqalar yanada muvaffaqiyatli ravnaq topishiga aminman.
İqtisodiyotda xususiy sektor o'sib borayotgani sari malakali kadrlarga ham talab ortib bormoqda. Bu raqobatli bozorda davlat xizmati ham jozibador bo'lish kerak. Shu bois prezident davlat xizmatchilari faoliyatining kafolatlari ham kuchaytirilishini ta'kidladi. Xususan, kelgusi yildan xodimning tajribasi, malakasi va erishgan natijasiga qarab rag'batlantirish tizimi joriy qilinadi. Ularning hayoti va sog'lig'i davlat hisobidan sug'urta qilinadi. O'z vazifalarini halol va pok bajarayotgan davlat xizmatchilari uchun keksalikni munosib o'tkazish kafolatlari yaratiladi. Ma'lumki, mamlakatimizda inson, jamiyat, davlat degan tamoyil ustuvor etib belgilangan. Davlat rahbari bu galgi yig'ilishda ham ana shuni urg'uladi. Barcha sohalarda odamlarga qulay bo'lishi lozim. Prezident mas'ullar oldiga mana shu vazifani qo'ymoqda. Barcha vazirliklar ish uslubini o'zgartirish kerak. Odamlarga xizmat sifatini yana oshirish bo'yicha hammamizda juda katta imkoniyatlar bor va juda katta resurslarimiz bor, lekin shuni qilmayapmiz. Bir paytlari bizda litsenziya berish, oligohlarga hujjat topshirish, kadastr hujjatlari, tug'ilganlik guvohnomasi va xorijga chiqish pasporti olish to'lov tizimlari bo'yicha alohida biz imkoniyatlar va qulayliklar yaratdik-ku, hozir odamlar rozi bundan. Misli ko'rinmagan qog'ozbozlik yo'q bo'ldi, lekin hali ko'p sohalarda qulayliklar yaratishimiz lozim. Birdan bir mezon xalqimizni rozi qilish.